Assalomu alaykum YouTube kanalimiz obunachilari. Akalar, ukalar, singillar, bratlar. Tinchmisizlar? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Sizlar uchun yangi rolik snimat qildim. Yangi roligimda ish bo'yicha bo'ladi. Yangi rubrika bu narsa. Yangicha stilda qilinganligi uchun har bitta ishxonaga borib snimat qilamiz. Kim qancha ish pul topadi, kim qanaqa ish qiladi, o'sha ishxonalarni ko'rsatib o'tamiz sizlar uchun. Bu yangi rubrika. Bu ishimda nima qilmoqchiman? Uyda ishsiz o'tirgan insonlarga telefon nomerlarini qoldiraman. Balki o'sha siz ko'rgan ish yoqib qolar, siz telefon qilib gaplashishingiz mumkin. Hozirgi ko'radigan ishxonalarda minimum 30 ming oylik topib, pul topib, to есть 100 minggacha tortsanglar bo'ladi. Eng ko'p oylik oladigan bolalar endi maksimalni eng zo'r ishlaydigan ishchilar zenni ish bu 90 ming, 100 ming topishar ekan, maksimum topishganda. Mana shu ishni o'zingizlar ko'rib o'tib, endi o'zingizlar fikrlarini hammasini kommentariyada qoldirasizlar, yozib bemalol qaysidir ishxonaga taklif qilmoqchi bo'lsangizlar, boramiz. S udovolствием ishxonalarni snimat qilamiz, sizlar bilan ko'rishamiz. Iloji boricha kanalga obuna bo'lishingizdan chiqarmaydi, qo'ng'iroqchani bosib qo'yasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, dalshi roliklarni ko'rib boringlar. Ko'rishguncha. Assalomu alaykum. Anchadan beri ishlaysizmi? Bir yarim yil bo'ldi. Oyliklari qanaqa? Oyliklari yaxshi, oyliklari yaxshi bo'ladi. Har oyda o'sha 10 ming bo'ladi. Vaqti-vaqti. Yashash joyi, turar joy. Yashash joyi, shu ishxonada. Yaqin yilda. Olib borib ko'rdim. Qiyinchilik yo'qmi? Ishingda og'ir emasmi? Ishimizda aka qiyinchilik yo'q, hamma sharoitlar bor. Mashinalar, o'sha qaralarimiz bor. Bir kunda nechta mana shu hozir ko'ryapman, bola pardon qoqishyapti, bir kunda qancha pardon qoqadi? Mana men misol 1.5 yil bo'lgan bo'lsa, ishchilar eng kam 200 yangi kelgan ishchilar 200 Нормасы бармы өзім? Бетро өзім нормасы, тек резолтысты нормасы. Шынандырды. Шизге оны? Оғалым. Исмізді мә? Вақы Джон. Анчыдан бері іштесін депті? Жеті сәкіз ай болды. Кейінчілігі ең іштен? Кейінчілігі енді. Oylilari qanaqa vaqtida beriladimi? Qanday oylilar? Oylilar vaqtida beriladi. Qanday joyda? Turar joy, yashash joy hammasi sharoitlar bormi bu yerda yoki bo'lmasa sizlar ham aytdingiz, hozir sizdan oldingi odamlar so'rab qaytdimda, yetishdiki to'shda boshqa joyda kvartirada yashayapman. Sizlar ham xuddi shunaqa boshqa kvartirada yashaysizmi? Bizda ham xuddi shunaqa boshqa kvartiralar Bir kunda nechta pardon qoqasiz? Bir kunda misol men 150 da 175 da. Yetti oydan beri 150 da 175 da eng maksimum eng ko'p qoqqan pardoningiz. Eng ko'p qoqqan pardon 200 da. 200 da eng ko'p. Oylilar lekin har xil. Endi ishga qarama, ishga qara. Rahmat Vohidjon, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Qo'l ismingiz nima? Anchadan beri ismingizni aytdim. To'g'ri, uzr endi bu narsani so'rash bir g'alati-yu, yoshingiz nechida? Yoshingiz katta ekan, bularga qaraganda hammasi yoshlar orasida ishlaydi. Yoshim 50 yoshda. 50-da? Bu yoshlar orasida ishlash qiyin emasmi? 52 kirgan ekansiz. Bunda olib qarasa qiyinda bu ish. Alloh shukrat bersin, tog'a sizga. Endi muxlislarimizga kelib chiqib aytadigan bo'lsak, mana yoshi kattalar ham kelib ishlashyapti, o'zingizlar ko'rasiz. Men spetsialni yoshi katta odamlardan bittasini chaqirib, mana gaplashyapmiz, o'zingizlar ko'rasiz shu narsani. Men bekordan bekorga kelib, hamma yoshlarni snimat qilib ketsam bo'lardi. Lekin bu narsani ko'rsatganim yo'q, mana yosh kattalarni ham ko'rsatib o'taman. Yosh kattalar ham bemalol telefon qilib gaplashishingiz mumkin, aralashishingiz mumkin.
dedim. Siz nima? Siz Farruh. Farruh Bey, hozir mana ishlayotganingizni ko'rdik. Siz nima ish qilasiz? Hozir men dedi, sexga bolalarga pardoq qo'qishiga doska tayyorlab beraman. Zagatovka qilib beraman. Zagatovka qilib beraman. Ishingiz qiyin emasmi? Yo'q. Og'ir ish, yengil ishni o'zi yo'q. Har bir ishni o'zi og'irchiligi bor. Endi bolalarni mana ahamiyat berdim, hamma bolalar pardon qo'qishi bilan misol qilaylik, pulini olishadi, bitta pardonga 3 rubl, 5 rubl. O'sha narsalarga qarab turib misol olganda, sizning ishingiz nimadan iborat? Sizning pulingiz qanaqa bo'ladi? Oyligingiz qanaqa? Meni oilaga bizda hammaniki zidilni qilgan ishga qarab oylik to'lanadi. Oyliklarimiz yaxshi. Masalan, pardonniki yoki kartochkada Я все, Sağ olun, salamat olun, rahmet, sağ olun, lütfen.
Yeah.